1 mayga qadar Sirdaryo viloyati hamda 26 tuman va shahar tajribasini respublikaning barcha hududlariga boshlash kerak. Bunda qishloq va mahallalarda tibbiyot brigadalarini tashkil etib, tibbiy xaritalarini shakllantirish, aholini 4 xavf guruhlariga ajratib, manzilli ko'rikdan o'tkazish va davolash ishlarini tashkil qilish kerak. Sirdaryo viloyatini 236 mahalla 100% qamrab olingan. 236 mahallada 850 ming aholimiz to'liq qamrab olish uchun 421 ta tibbiyot brigadasi tashkil etilib, 1800 ta o'rta tibbiyot xodimi biriktirildi. Viloyatda tibbiyot brigadalari tomonidan aholining salomatlik holati xatlovdan o'tkazilib, ular 4 ta xavf guruhiga sog'lomlar, kasalligi yo'q bo'lsa-da, nosog'lom turmush tarzi yuritayotganlar, bemorlar, o'zgalar parvarishiga muhtoj va nogironligi bo'lganlarga ajratildi va viloyatning 1 marta elektron tibbiy xaritasi yaratildi. Bu 1 marta bizda mana Sirdaryoni kichkina viloyatni olib qildik. Mana endi natijasi. Viloyatda 154 ming nafar aholi sog'lom. Hozirgi 850 mingdan 154 ming 19%imiz sog'lom. 356 mingi nosog'lom turmush tarzi yuritayotganlar 45%. Ular aniq baribir kasal bo'ladi. 257 ming bemorlar 32.5% bemor kasal bular. Aniq kasal diagnoz qo'yilgan. 25.5 ming o'zgalar parvarishiga muhtoj va nogironligi bo'lganlar. Bu 3% tashkil qiladi. Bu tabiiy hol. Misol uchun Boyovut tumanida 31 ming aholi 43% o'zini sog'lom deb bilsa-da, mana ortiqcha vazn, noto'g'ri ovqatlanish, zararli odatlar hisobiga yurak-qon tomir, diabet, o'pka kasalliklariga chalinishga ehtimoli yuqori ekanligi aniqlandi. Agar ular bilan hozirdanoq manzilli ishlamasa, ertaga ular ham surunkali bemorlarga aylanishi tabiiy. Shuningdek, xatlov davomida ilgari shifokorga murojaat qilmagan va o'zini sog'lom deb hisoblagan 250 nafar fuqaroda kasallikning og'ir bosqichida ekani aniqlanib, ularning 12 nafariga nogironlik belgilandi.